Quyosh qizdiryapti, havo dam, uyda fayz yo'qmi? Oddiy pardalar faqat chang yig'ib, o'z samaradorligini bermayaptimi? Teshmasdan o'rnatiladigan plisse jalyuzi. Bitta yechimda qulaylik, shinamlik va zamonaviylik. Standart jalyuzilarga nisbatan bizni romkali modelimiz mahkam qotiriladi. Yelvizakda xilpiramaydi va vaqt o'tishi bilan shakli buzilmaydi. Yorug'likni osongina boshqaring, pastga tushiring, tepaga ko'taring, uni o'zingizga moslab oling. Teshmasdan tezda o'rnatiladi. Deraza romiga shikast yetmaydi. Aynan sizning uyingiz uchun kerak bo'lgan narsa. Materialga chang va nam yuqmaydi, quyoshda kuymaydi. Tozalash uchun shunchaki nam salfetka artib qo'ying. Yotoqxona, oshxona, ofis, sanuzel, bolalar xonasi va hattoki balkon uchun ham mos keladi. O'lchash va o'rnatish bepul, foizsiz muddatli to'lov. Telegram yoki shaxsiy xabarga yozing. Menejerlarimiz doimo aloqadalar.